Musulmonlar bir-birlarimizni qalbimizda ginamiz bo'lmasligi kerak. G'illi g'ashlik bo'lmasligi kerak. Bu g'illi g'ashlik yomon narsa. Hatto Qur'oni Karimda Alloh taolo bizga duo qilishni o'rgatadi. Oyat bilan o'rgatadi. Robbana ighfir lana va li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman va la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu robbana innaka raufur rahim. Mana shu Qur'ondagi oyat. Ushbu oyai karimada Alloh taolo mo'minlarni quyidagicha duo qiladi deb duo o'rgatyapti. Ey Robbim, bizni gunohimizni kechir. Bizdan avval o'tib ketgan mo'min musulmon birodarlarimizni gunohini kechir. Va hozir hayot bo'lib turganlarimizni bir-birimizni qalbimizda bir-birimizga nisbatan g'illu g'ashliklar bo'lishlikdan saqla degan duo bor. Qalbimizda bir-birimizga nisbatan g'illi g'ashlik bo'lishligini oldini olib so'ralyapti. Oyatda aytyapti. Demak, bu yomon illat ekanligi ko'rinib turibdi. Qanday qilib biz Alloh bir, Rasul barhaq deb turgan, qiblamizni qibla deb turgan, Rasulimiz alayhissalomni Rasululloh deb turgan, ummatlikni da'vo qilib turgan, bir yurtda, bir vatanda yashayotganlar bir-birimizni yomon ko'rishimiz, qalbimizda g'ashlik bo'lishi mumkin. To'g'ri, bandamiz, ba'zan bir-birimizdan xafa bo'lishimiz bor. Ba'zi bir qilgan ishlarimiz bir-birimizga yoqmasligi bor. Lekin albatta bu degani umrbod o'shalar bilan dushmanchilik degani emas. Musulmon odam kechirimlik bo'lishligi, musulmon odam qalbida ginani chiqarib yuborishga harakat qilishligi kerak. Bu fazilat, azizlar. Bu ishlarni hammasini Ramazon oyidan oldin qilmoqligimiz kerak bo'ladi.